bog' qatorasida ekilgan ekinning foydasi bor-u, daraxtga zarar yo'q. Zarar qachon bo'ladi? Daraxtdan baland bo'lsa bir, ikkinchidan eng kech bo'lsa, kechki ekin. Xuddi shunaqa bir ekin turlari borki, ko'pchilik tavsiya etiladi. Masalan, bog' qatori orasiga tamaki ekish, yil zelin ukroplar ekish. Bu uje kasallar himoya qilish tomonini aytib bermoqchiman. Ular o'zlaridan xit, spesifik xit nima chiqarganligi uchun o'sha bog'larda kerak bo'lsa hasharotdan kasallik ham bo'lmaydi. O'sha tomonlardan ham hisobga olib eksa bo'ladi. Ekosistema. Da, o'sha. Siz aytganda bio raznobrazli, bio xilma-xillik ortidan o'sha ekinlar ekib turib, nimaga qarshi kurashganda nima qilamiz? O'sha yerlarda hali ular xit chiqarib, spesifik xidi bor-da, hasharotga nimaga yoqmaydi? Shundan daraxtlar kasallik tushmasligi mumkin. Bu adabiyotlarda juda ko'p. Ayniqsa tomar xo'jaligi juda ko'p rivojlangan. Bog' qatar orasiga ekiladigan ekin turlari bog'dan keyin gullaydi deb qaraganda. Birinchi daraxt gullaydi aslida. Chunki daraxtlar bizda obishda martdan boshlab aprel oxirigacha gullaydi. Biz ochiq dalada ekinimiz biz aprel oxir maydan boshlab ekamiz. Ular uje iyun iyulga borib gullaydi. Bir-biriga nimasi yo'q demoqchiman-da. Endi gullash davrida sepiladigan preparatlarimiz bor, to'g'ri. Lekin shunaqa preparatlar bor, masalan, ana Syngenta firmasida ham, Bayer firmasida ham shunaqa dorilar bor. Ot chiqarilyapti. Dori sepishga tavsiya etiladi, nima qilgan paytda ham. Lekin u dorilar asarlarga yomon ta'sir qilmaydi. Ular o'rganilgan shunaqa dorilar bor, tavsiya etiladi. Asarlarga ta'sir qilmaydi degan dorilar bor. O'shalar ishlatishga harakat qilish kerak. Ular u preparatlar bo'lmagan taqdirda ham shunga harakat qilish kerakki, daraxtlarga ishlov berayotganda gullashgacha bitta abrovatkani qilib olish kerak chiroyli qilib. Uje gullab bo'lgandan keyin 75% ujaligi nima lepeskalar tushib boshlaydi. Nimalar? Gullab bo'lgan nima tojbarg nimalar tushib boshlaydi. O'sha paytda nimalarni kosacha barglar tushib boshlagandan keyin dorilash tavsiya etiladi. U paytda uje zarar qilmaydi. Chunki asarlar changlatib bo'lib, uje bu katta qismdagi asarlar uje uchib ketgan bo'ladi.